Assalomu alaykum. Spark avtomobiliga zinurlini olib o'rniga buni o'rnatib beramiz hozir. Baholasa chiroyli qilib o'zini metrlarni o'rniga buni chiroyli o'rnatib beramiz baholasa. Rulimiz tayyor bo'lib qoldi baholasa mana chiroyli qilib oldik. Litrlarimiz o'rnatilib bo'ldi xudo xohlasa. Xudo xohlasa, defletrlar o'rnatib bo'ldik. Rulni o'rnatib bo'lganimizdan keyin Abdusovga ham kelishibdi. Chiroyli qilib buni o'rnatib beramiz endi, xudo xohlasa.